Videoni boshlashdan oldin like bosishingizni so'rab qolamiz. Agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta kanalga obuna bo'ling. Salom muxlislar. Ushbu video Gollivud aktyorlari va ularning o'zlariga juda o'xshaydigan dublyorlari haqida. Birinchi Dwayne Johnson va Tanoy Reed. Tanoy Reed aktyor Dwayne Johnsonning nafaqat Cho'qqilar filmidagi dublyori, balki uning amakivachchasi hamdir. Aktyor amakivachchasiga minnatdorchilik tariqasida 2018-yilda mashina olib bergan. Johnsonning aytishicha, Reed suratga olish jarayonlarida bir necha marta suyaklarini sindirib olgan. Ikkinchi Chris Hemsworth va Bobby Holland Hinton. Avstraliyalik kaskadyor Holland Hinton Thor va qasoskorlarning barcha qismlarida Chris Hemsworthga yordam bergan. Bobby faoliyati mobaynida 3ta qovurg'asini, boksa suyagini sindirgan. Bir marta uning yelkasi chiqib ketgan. 3-chi Mark Ruffalo va Anthony Molinari. Ushbu suratda aktyor Mark Ruffalo Qasoskorlar filmidagi dublyori Anthony Molinari bilan birga aks etgan. Ular bir-biriga juda o'xshaydi. 4-chi Jennifer Lopez va uning dublyori. 2017-yilda Ko'k rang jilosi filmi suratga olish jarayoni suratlari internetda tarqaldi. Suratlarda Jennifer Lopez o'zining dublyori bilan aks etgan. 5-chi Johnny Depp va Tony Angelotti. Johnny Depp va Tony Angelotti Karib dengizi qaroqchilari filmida hamkorlik qilgan. Shuningdek, 2010-yilda Johnny Depp sayyoh filmidagi murakkab sahnalarni suratga olishda dublyor yordamidan foydalanishga majbur bo'lgan. Ushbu aktyorga yana Tony Angelotti yordam berdi.